Global nigoh bilan voqealarni bir qadam oldindan bilib boring va bizga obuna bo'lishni unutmang. Ukraina prezidentlik saylovlarini o'tkazish rejalarini boshladi. Ukraina AQShning ovoz berishni 15-mayga qadar o'tkazish talabi ortidan prezidentlik saylovlarini hamda Rossiya bilan tuzilishi mumkin bo'lgan har qanday tinchlik kelishuvi bo'yicha referendum bilan birga o'tkazishni rejalashtira boshladi. Bu haqda Britaniyaning Financial Times gazetasi Ukraina va G'arb rasmiylari hamda boshqa manbalarga tayanib xabar berdi. Nashrning yozishicha, AQSh prezidenti Donald Trump ma'muriyati Kiyevdan har ikki ovoz berishni 15-maygacha o'tkazishni talab qilgan. Aks holda Ukraina AQSh tomonidan taklif etilgan xavfsizlik kafolatlaridan mahrum bo'lishi mumkin. Shundan so'ng Ukraina Rossiya bilan tuziladigan har qanday tinchlik kelishuvi bo'yicha referendumni prezidentlik saylovlari bilan bir vaqtda o'tkazishni rejalashtira boshladi, deyiladi xabarda. Zelenskiy 24-fevral kuni saylovlar o'tkazish rejalari haqida e'lon qilishi mumkin. Vladimir Zelenskiy 24-fevral kuni Ukrainada prezidentlik saylovlarini o'tkazish hamda tinchlik kelishuvi bo'yicha referendum tashkil etish rejalari haqida e'lon qilishi mumkin. Rejalashtirish jarayonida ishtirok etgan ukrainalik va yevropalik rasmiylar hamda vaziyatdan xabardor boshqa shaxslarning aytishicha, Zelenskiy 24-fevral kuni prezidentlik saylovlari va referendum o'tkazish rejasini e'lon qilmoqchi. Orqaga chekinishdi. Yevropa ittifoqi oxirgi pallada Ukraina bo'yicha qarorini o'zgartirdi. Fransiya Ukrainaga navbatdagi kreditni ajratmaslik yo'lini qidirmoqda. Kiyev aprel oyidayoq mablag'siz qolishi mumkin. Go'yoki barcha bilan kelishilgan kreditni Yevropa ittifoqining asosiy davlatlaridan biri to'sib qo'ydi. U moliyaviy majburiyatlarning bir qismini boshqa mamlakatlar zimmasiga yuklashga urinmoqda. Gap 90 milliard yevro haqida ketmoqda. 30 milliardi makroiqtisodiy qo'llab-quvvatlashga, 60 milliardi esa harbiy sanoat majmuasiga yo'naltirilishi kerak edi. Buning uchun Yevropa ittifoqi byudjeti kafolati ostida yevro obligatsiyalar chiqarishi, Yevroparlament buni tasdiqlashi bilan Kiyev birinchi tranchni olishi kerak edi. Chexiya, Vengriya va Slovakiya darhol to'lashdan bosh tortgan. Endi Fransiya ham bunga to'sqinlik qilmoqda. Politico nashrining Brusseldagi diplomatlariga tayanib xabar berishicha, Parij kreditni bloklagan. Elizey saroyi 3-davlatlardan, xususan Buyuk Britaniyadan badal talab qilmoqda. Buni tushunsa bo'ladi. Mamlakatdagi iqtisodiy vaziyat oson emas. O'tgan yili 125 milliard yevrolik rekord investitsiyalarga qaramay, Fransiyada ochilgan korxonalardan ko'ra yopilganlari ko'proq bo'lgan deb yozadi Eccos gazetasi Trendeo tahlil kompaniyasiga tayanib. Yakuniy balans -63 ta. Bu so'nggi 12 yildagi eng yuqori ko'rsatkich. Energetika, ilmiy tadqiqot va ishlanmalar sohasi tobora ko'proq kapital talab qilmoqda. Shu sabab Ukrainaga pul ajratish istagi kuchli emas. Italiya parlamenti ham Kiyevni moliyalashtirishni to'xtatish masalasini ko'rib chiqmoqchi, deya X ijtimoiy tarmog'ida deputat Rossano Sasso ogohlantirdi. Uning fikricha, Ukrainani qo'llab-quvvatlash milliy manfaatlarga zid, ajratilgan mablag'lar esa manziliga yetib bormayapti. Rossiya banki reyestridagi investitsiya maslahatchisi va Rossiya eksport markazi hamkori Sergey Varfolomeyevning baholashicha, yevro obligatsiyalar bo'yicha yillik foiz to'lovlari 3-4 milliard yevroni tashkil etadi. Bu yuk soliq to'lovchilar zimmasiga tushadi. Uning fikricha, qarzdorlikning oshishi Yevropa ittifoqi uchun qo'shimcha moliyaviy muammolarni keltirib chiqaradi. Bu yerda ko'proq siyosiy xavf bor. Qo'shma obligatsiyalar mamlakatlar o'rtasida tortishuvlarga sabab bo'lishi mumkin. Germaniya va Fransiya kabi kuchli davlatlar qarz ittifoqi shakllanishidan xavotirda. Bundan tashqari, bu fiskal intizom amoyiliga zid. Sharqiy Yevropaning keskin salbiy reaksiyasi institutsional kelishmovchiliklar xavfini orttiradi, deydi u. Fransiya Ukrainani qurol-yarog'ni yevropalik ishlab chiqaruvchilardan sotib olishga majbur qilish taklifi mablag'larning bir qismini Yevropa ittifoqida saqlab qolishga, mudofaa korxonalarini rag'batlantirishga va 800 milliard yevrolik Rearm Europe tashabbusini qo'llab-quvvatlashga yordam berishi mumkin edi. Biroq bu dastga berishlarni sekinlashtiradi va ko'plab shartnomalar tashqariga berilishi ehtimoli bor. Parij foydali buyruqlarni qarz yukini ko'tarmaydigan davlatlarga berilishiga qat'iyan qarshi. Potensial qurbonlar haqida.
Varfolomeyevning fikricha, YEI qo'shma qarziga qo'shilishi mumkin bo'lgan asosiy nomzodlardan biri Buyuk Britaniya. Londonning bunga mablag'i bor. Norvegiya allaqachon EEA, EFTA erkin savdo hududi orqali xaridlarda ishtirok etmoqda va nazariy tarzda qo'shimcha badal kiritishi mumkin. Biroq Oslo moliyaviy ishtirokni me'yorda ushlab turadi va katta majburiyatlarga rozi bo'lmaydi. Dengiz orti ittifoqchilarga kelsak, Kanadaning byudjeti unchalik kuchli emas, AQSh Bryussel projektiga qiziqmayapti. Umuman olganda, kollektiv g'arb mamlakatlari mas'uliyatni bo'lishishga uringaniga qaramay, Kiyevning asosiy homiysi Yevropa ittifoqi bo'lib qoladi va qarz yukining asosiy qismi Germaniya va Fransiya zimmasiga tushadi. Berlin va Fransiya bunga qanchalik qarshi bo'lmasa. Global nigoh bilan voqealarni bir qadam oldindan bilib boring va bizga obuna bo'lishni unutmang.